biz bu bilan aka-uka edik. Bir-birimizni hurmat qilardik. Men bu zalga kelganman, bu bilan aka-uka bo'lganman. Birga yurganmiz, kerak bo'lsa bir ovqatlanganmiz ham. Meni yiqitalmagan, yiqitalmaydi ham. Bunga bas. Men yomon ko'rmayman. Ukamni hurmat qildim. Ammo o'zidan o'tdi. Zalda shaytda urushib ketdi. Men urgandan keyin men ham urdim. Haqiqatan u bu narsa bo'lgan. Keyin men jahlim chiqib ketdi, keyin urdim. Urdim, tashlashdim. Men katta gapirmaganman lekin. Har kuni ertalab kechqurun shu uchun shug'ullandim. Ana endi hammasi uchun javob berasan. Yana 2 raund bo'lganda cho'kkalab chiqib ketardim. Men javob berardim shunga. Menga vizit tashlandi. Internetga chiqib PR qilib, PR qilmasa erkak bo'lsang, keyin ringda ko'ramiz. Kecha omading kelib qolib, yiqilmay qolsang, keyin endi jigaringga va kallangga urib yiqitadi. Keldim, yoningga keldim, qarshingda man mana. Erkaksan, Obek, qo'rqma, nima u? Ha, keyin kecha kallangga urib yiqitadi. Keyin. Javoba tayyorman. Bizo sen yana qaytaraman. Begzo, senga bas. Bega revanch bo'ladimi? Xudo xolasa bo'ladi. Feruz aka ustoz. Mani shartim bor. Menga chiqdi. Menga vizit tashlandi men hozir. Men ko'p gapirmayman. Maqtub. Kibrlanmang bu. Men kibrlanmayman. Beg bo'ldi. Men shartimni gapirdim. Agar xohlasang o'sha. Sizning maqsadingiz tushmaslik endi. Endi tushishdan qo'rqasin. Men qo'rqmayman. Tusha olmaysan endi. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Xabaringizlar bor, kuni kecha Toshkentda tennis nikotda Ahmad klubini boks kechasi bo'lib o'tdi. Bu turnir asosiy jangida Nusultan Ro'zboyev jang qilgan edi, lekin hammani e'tibori e'tiboriga tushgan, ko'pchilik muhokama qilayotgan o'sha asosiy jang bu qo'qonlik Abbos Yo'ldoshev va Rabqonlik Begzodni jangini ko'pchilik muhokama qildi. Bunga sabab o'sha jangdan keyin Abbosga bergan intervyusi. Raqibni bilardim oldindan nima qilishini. Lekin jigarimga tekkiz olmadi-yu. Tekkiz olmadi. Trenerim bo'lmaganda hech nima qila olmasdi. Trenerim En zo'ri. O'z davrining en zo'ri. Uktamjon Rahmon Qo'qon shahridan ko'rib qo'y. Maqsad jahon chempioni bo'lish bo'laman. Nimani xohladim, shuni qilaman. Murodjonlardek hech qanday kam joyim yo'q mani ham. Bo'laman jahon chempioni. Javob beraman. Videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bookmaker Mosbetni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, boks, MMA, futbolda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mosbet saytiga uzkart orqali pul kirgizish va pul yechib olish umuman muammosiz va eng muhimi foizsiz. Shuningdek, Mosbet saytidan registratsiyadan hoziroq o'tsangiz, sizga 3 million so'mgacha bo'lgan bonus o'tkazib beriladi. Barcha aksiyalar va keshbeklar Omad silkasida qoldirilgan. Omad silkasini opisaniyada qoldirganmiz. Obязательно kiring va registratsiyadan o'ting. Birinchi savolni men Abbosdan boshlamoqchi edim. Abbos, o'sha intervyuni ko'rganimda shunaqa dedingki, yiqitolmading, sanga emas deding. Bunga sabab nima bo'ldi? U bo'ydan oldin aytganmidi shunaqa, "Sen yiqitaman, adaraman" deganmidi? Biz bu bilan aka-uka edik. Bir-birimizni hurmat qilardik. Men bu zalga kelganman, bu bilan aka-uka bo'lganman. Xo'p, keldim. Bu bilan sparring bo'lgan. Faqat jigarimga, faqat jigarimga urgan. Men bilaman. Meni yiqitalmagan, yiqitalmaydi ham. Bunga bas. Men bunga adovatim yo'q. Men yomon ko'rmayman. Ukamni hurmat qildim. Ammo o'zidan o'tdi. Men davom ettirib ketdim mana. O'zidan o'tdi nima bo'ldi? Nima qildi? Nima bunasi dedimi? Sparingda bizga zadaniya berildi. Biz urushib turadik. Zadaniyada bir kishi urush kerak, bir kishi chap berish kerak bo'ldi. Bu urayotgan men chap beradigan bo'ldim. Bu uryapti. Men chap beryapman, to'siyapman. Unda qattiqlashib ketdi o'zidan o'zi. Yengil-yengil bir-birimizga yordam beraylik dedim men bunga. O'zi ham biladi. Yengil-yengil ot bersang, men chap beraman dedim. Yo'q. Faqat qattiq urishga, yiqitishga urdi. Keyin o'sha turishib ketdi. Zalda o'sha yerda urishib ketdi. Men urgandan keyin men ham urdim. Javob berdim unga. Keyin o'ziga tushuntirdim, boshiga boshimni qo'ydimda, dedim, bitta zaldamiz, aka-ukamiz, bir-birimizga yordam beraylik. Dedim-a? Dedim.
Diyen mi? Doğru mu bek? Gapirgan mı? Bu parada, bu parada hamma narsa bo'ladi. Bir-birimiz yordam beraylik dedimmi? Yo'q, aytdim deb bo'lgan. Siz aytdi 8 lik pechetga kichkina pravit pechetka bilan solyapsizki, men jag'lim chiqib ketdi, keyin urdim jigarlaringizga, hamma urdim, tashlashdim. Sparingni ham urishdik. Men lekin men ringga chiqib yiqitaman, uqlaman, buqlan katta gapiraman, gapirmayman. Katta ham gapirmayman bu. Katta gapirish bo'lmaydi bu. Bu boks bu. Bitta udar tiyadi, yiqilib qolish, u katta gapirib yiqilib qolish ham mumkin. Men katta gapirmaganman lekin. Lekin parada urushganmiz. Probit vechetga kiyib olganda kelib turib qattiq-qattiq tashlayapti. Men keyin jigarlariga urdim. Haqiqatan bu narsa bo'lgan. Bu boz bo'ydan kelgan tekkiz olmadin jigaringga dedi. O'zi nima deysiz? Udasi tegdimi jigariga tegmadimmi? Yo, men jigariga birinchidan jigaringa urib yiqitaman demaganman. Katta gapirmaganman. Face to face ham shu gap men nima dedim o'sha yerda face to face-da? Men nimaga qodirligimni ertaga ko'rasan dedingiz. Mana shu yerda qilig'ingga men o'sha yerda gapirdim. Turdimda, bordimda ana endi hammasi uchun javob berasan dedimman. Endi nimaga qodirlayman? Ko'rib qo'ydim. Men nima dedim aytdim? Omad dedim, qildim bo'ldi. Jigaringizga o'tiraman, yiqitaman dedimmi? Yo'q. Nima ma'no? Bu betta qilgan ishing uchun. Betta sinator chiqgan, pechatkani pravitik kichkina pechatkani ishda turibdi, ko'rsataman shu masalan. Shingalga kiyib ishlayapti. Endi u nohaqlik u. Bizning yem udar tegyapti. Unga jag'lim chiqib ketdi, urdim rasa. Unda vesim 70 kg teng edi unda. Keyin Feruzaka 61 kiloga qil, 2.0 yaxshi bola bor, shu bilan vez qo'yib beraman seni endi. Keyin 61 kiloga vez qaytardim men. Vez qaytaryapman, keyin sapening atmen bo'lib ketyapti. Keyin Feruzaga telefon qilib, sapening atmen bo'lib ketdi. Bekzod, nima qilasan deydi. Aka, tushishim kerak, bo'lmasa bo'lmaydi. Bir lojini qayni. Qo'qonlikka olib borsam bilan cho'rasanmi? Aka, cho'raman, vez kattaroq dedi. Ha, bo'ldi aka, 69 kiloda ishlab yurgan, besingni ona qilib tur, qo'yib yuboraman shu bilan Feruzaga aytdi. Bo'ldi, ustoz, tushaman Xudo xohlasa dedim. Xohlasa yutaman dedim. Bunaqa hali katta gapirib yiqitaman, u narsa bo'lmagan. Men hayotda aytmagan bu narsani. O'sha bu jangga necha kilo bo'lib chiqdingiz? Men taroziga qaramadim. Taroz face face'dan bir kun oldin sauna qildim, bassen. Uyga bordim. Vez taroziga chiqib vez ko'rganimda men 68 edim. Kechqurun ovqatlanmasdan yotdim. Ertalab ham turib face face kuni choy ham ichmadim zaftri qilib. Abetam qilmasdan taroziga keldim. Menimcha 66 yo 7 chiqdim. Yo, baba o'zaro kelishib turib, qo'l berib o'sha bo'yiga rozi bo'lgansizlar, to'g'rimi? Vezni sani katta bo'ladim, baq katta bo'ladim vezni, to'g'rimi? O'zaro rozi bo'linganmi? Rozi bo'lingan u narsa. Lekin men shu vez tashlagan sifati og'izgina quvvatlanib qoldim. Shu 61 kg nastroy bo'lgan, keyin og'ir bo'lib qolmaydi deb 61 kg vez qaytardim. Ko'p yemadim-da shu 61 kg shu yerdan. Hozir o'sha butta bo'lgan sparingdan keyin ham yaxshi kelmayapsan zalga. Men shu uchun tayinlandim. Shu jang qilish. Qo'qonga bordim, O'kdan boks klubiga borib, shu uchun sen hali meni jigarimga shaytda urdingmi? Tekizolmadingmi? Yiqitolmadingmi? Sen uchun tayyorlanaman dedim. Bordim, har kuni ertalab, kechqurun shu uchun shug'ullandim. 15 kun, 15 kun, 20 kun menimcha har kuni shug'ullandim, tayyorlandim. Veslarimni ham to'g'riladim. Musobaqadan oldin Feruzaka bilan biz promotorimizni gaplashdim. Begzodga urushsammi? Qaysi Begzodga? Kichinasimi, kattasimi? Isadillayevga Qodirov deyildi menga. Keyin men Isadillayev sizga qo'yib bering dedim. Bo'ldi, Isadillayev bo'lsa Isadillayev. Keyin biz kelamiz qo'yildi. Demak, bularda o'sha mashg'ulot jarayonida, sparring jarayonida mashg'ulot Abbosga, Abbos Begiga nisbatan, ya'ni Begzodga nisbatan husumat paydo bo'lgan, to'g'rimi? O'sha vaqtda o'sha demak o'ziga ahd qilgan. Ahd qilgan, demak qaysidir ringda qachondir birga ko'rishmasak, men senga ko'rsataman kimligimni deb o'zlariga bir shior deb qabul qilishgan Abbos. Hurmat qilardi menchi. Kelganimda ham Beg, ukam, ukam deb birga shatta billalarishib shug'ullanganmiz, birga yurganmiz, kerak bo'lsa bir ovqatlanganmiz ham. Yo'q. O'zidan o'tib sparingda o'shaning uchun tagizat qildim-ma.
kursat bo'ydim o'zimni. Nima kazat qilingani bu narsa? Siz yiqilmaganingizga xursand bo'lyapsiz aytdi. Yo'q. To'g'risini tan olishdi. Men yiqitamaysan meni. Men yiqitaman deb katta gapirmayman. Yiqitaman deb katta gapirmayman. Allohsiz xudo, bu boks bu. Bitta udar tegib qolib, ertaga yiqilib ham qolishingiz mumkin. Men katta Allohga shukr haligacha katta gapirmaganman. Bu boks bu. Men o'sha yerda jag'lam chiqib ketganim Probiti mushuk chiqib turgan shingalka bilan uryapti. U narsa menga shunday deydiki, jag'lab chiqib ketdi, jigarlariga urdim ki, shunday shu pechga shunday qo'y deysam, shu aytsa, musobaqaga tayyorlaning, naqa jahl qildingiz. Sparingda ham ishlaganmiz aytdi. Sparingda ham jigarlariga urganman aytdi. Unda vesim 69 kg, shuni 68 kg vesim katta edi. Bir xil vesda. Endi Farroq aka o'sha internet olamida, ijtimoiy tarmoqlarda muzokaraga bo'lib turgan mana shu 2 yosh bokschimizni o'rtasiga bir to'g'ri yo'lni sosaydi, qanaqadir bir kelishtirib yoki qachondir bo'lib o'tadigan musobaqada hozir yomon yo'lda ham emas. Ikkalasi o'zini pozitsiyasini aytayotdi. To'g'ri, lekin hozir bu ringda-da, ringda raqib, lekin ringdan tashqarida aka-uka bo'lish kerak. Sen menga yoki ko'kriga itarib yoki uni o'sam, uni o'sam deyish kerak emas. Chunki osmon bitta, bayroq bitta, O'zbekiston bitta. Chunki hammamiz ham bitta vatanning farzandimiz. Bu ham Qo'qonda o'loni, bu ham Qo'qonda o'loni bo'ladi-da. Endi shularni temasini hozir kelinglar Instagramingizda yozishyapti-da, sizni ham bunda ham anaqa nima deydi? Abbos yutdi deyilyapti, bu yerda Begzod yutdi deyilyapti. Mana birinchi sizdan so'rasak, bu jangi g'olibi kim deb o'ylaysiz? Men yutdim. Men sabab. Xo'p, bir raundda, xo'p yutgan bo'lsa, birinchi raundda, xo'p oldi, burnimga tegdi, qonadi. Men to'xtamadim, chekinmadim, to'xtamadim. Urishdim, davom ettirdim. Agar boshqa bo'lganda o'rnimda, sal burni qonasa ham yoki sinsa ham to'xta bo'ldi, men urushmayman deb chiqib ketardi. Men isbotlash uchun burchaga bordim. Tekshiruvchilar keldi, doktorlar keldi, burnini ko'rdi, qon oqayapti, to'xtatamiz deyapti. Yo'q, to'xtatmay. Men urushaman dedim. Ustozim ham o'sha yerda qo'shilishdi. Yo'q, birim bo'lgandan keyin qonaydi, davay dedi. Men yana davom ettirdim. İkinci raundda ham, xo'p, yutdi deylik, 3 4 5 6 meniki bo'ldi. Men polni urdim. Agar kerak bo'lsa, yana 2 raund bo'lganda bu tugardi. Men javob beraman. Bu tugardi. Bu charchagan. Men 5 6 da o'zi klinchga kirishni boshlagan. Quchoqlab olib, charchab, yiqilib, yana 2 raund bo'lganda charchab ayağıda küçük olmayı ringden çok gelip çıkıp giderdim. Ben cevap verirdim çünkü. Bu cenk hakkında siz fikiriz. Kim yuttadı bu oluyuz? Bu cenk, menge şimdi birinci de 6 roundlik cenk değildi. Kim boyga çıkıp gitip ben sözlerim şu eti yaptı. Turrantlik bo'ladi. Turrantga kuchini taqsimlagan dedi. Bo'ldi, turrantga kuchim yetadi, tayyorman dedim. Shuni ringga chiqyapman. 4-chi turrant bo'lsa, turrantga kuchim yetadi. 1-chi raunddan temp berdim. Haqiqatdan temp berdim. Turrantga kuchim yetishini bilaman. Shu turrant ishlayman dedim ki, 4-chi raund shunda kelyapman. Bo'ldi, maladets deb ustozlarim Jonibek aka shu pechatgan yechyapti. O'zi turrant, nastroy turrantga. Shuni pechatgan yechdi. Yechib turdi. Yo, 6 raund ekan, 6 raundga aylanib ketib qolyapti bu. Bu jang, lekin 6 raund yozilgan. Menga bo'yga chiqishdan oldin 4 raund deb aytildi. Lekin men 4 raund yutdim. 2 raund lekin haqiqatdan charchab, ushab, hali uni bo'ldi. 4 raund definitivni mana YouTube orqali bokslarimiz chiqqan ko'rishlaringiz mumkin. 4 raund masalan yutdim deb o'ylayman. 2 raund haqiqatdan tan olish kerak, yutqizdim men. Demak siz o'zingizni o'sha mana shu bo'yga psixologik 4 raundni moslagansiz. Lekin siz fizikki o'sha o'zingizni 6 raund yoki 8 raund paraga tayyorlamaganmidingiz? Yo, 6 raundga tayyorlaganman, lekin bo'ydan oldingi nastroyni bar kuch taqsimlash kerak, men 4 raundga taqsimladim kuchimni. 1-chi raundda 6 raund bo'lganda bo'ydan chiqishdan oldin 6 raund deganda men 6 raundga taqsimlab 1-chi raundni urishmasdim. 1-chi raund aldab o'qib 6 raund 6-chi raundga taqsimlandim, lekin kuchim 4 raundga yetdi. 4 raund yutdim deb o'ylayman men. Bo'ydi. O'zlaringiz masalan YouTube kanalida ko'rishlaringiz mumkin. Hozir men kecha organizator bilan o'sha Feruz Yo'ldosh bilan gaplashganimda bu jangga ham sportchilar norozi, ham hakamlar har xil fikrda, muxlislar deyshotdi, hozir revansh degan gap bor.
Revanş bo'lsa. Abbos, revanş bo'lsa. Ben her doim tayyorman. Revanş bo'lsa roziman, urushaman. Fakat şartım var endi. Qanaqa şart? Hop, menga hozir hop. Menga menga viza tashlandi. Internetga chiqib PR qilsa, erkak bo'lsa, keringda ko'ramiz. Mana keldim. Makoningga keldim, zalingga keldim mana. Hop. Endi hozir yiqitalmabsan. Qani, boshimga urib qanday yiqitasan? Qanday mana? Keldim, yoningga keldim, qarshingdaman mana. Revanshda ko'ramiz. Endi bitta ozlushgani kelmadi o'zi. Anaqa. Xohlasak hozir ham pechga kelib solishaveraman men. Tayyorman men hozir. Hozir tayyorman men. Ves olganman, kuch olganman. Men 61 kilogaga qaytardim, kuch ozgina ketib qoldi. Vitaminasi bo'lmadi, bo'lmadi. Endi kuch tayyorman. Men yiqitaman deb katta gapirman. U gaplardan keyin, PR'lardan keyin u men jahlim chiqdi-da, men bitta achiqda gapirdim. Lekin yiqitaman deb hayotda katta gapirmaganman. Bu avvalo xudo bu. Ha, to'g'ri. Gapingiz to'g'ri, lekin biz ham hozir o'sha Qo'qon shahridan sizni oldingizga, sizni sport klubingizga urush uchun kelganimiz yo'q. Buni Farruh aka ham bilarlar. Biz sizlarni o'rtalaringdagi muzokarani, ya'ni internet olamida bartaraf qilish uchun yoki nuqta qo'yish uchun yoki qachondir revansh bo'lsa, siz ham yoki Begzod ham Abbos ham tayyormisizlar? Mana shu boyda qachon belgilasak bo'ladi, yani aniqlashtirgan kelik. To'g'rimi Farruh aka? Endi nima desa bo'ladi? Endi bu revansh bo'ladimi yo'qmi, avvalambo sportchilar o'zi qiziqish bildirsa, keyin shu Ahmad klubini o'sha egasi Firuz agar bu bo'y bersa bo'lishi mumkin-da. Avvalambor o'sha bu jangi misol uchun revansh bo'lsa-da, misol uchun hozir endi ko'pchilik muxlislar so'rayapti, revansh bo'lsin, ko'raylik. Bega revansh bo'ladimi? Xudo xolasa bo'ladi. Firuz aka stol. Mani shartim bor. Menga chiqdi, menga viza tashlandi. Men hozir ringga chorlading hozir, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Men shartim bor endi. Men bilan urushmoqchimisan? Revansh chiqmoqchimisan men bilan? Promotering menga 10 ming dollar qo'limga pul beradi. Men sen bilan urushaman. Ana, to'xtang. Bu mening shartim. Siz hozir kimsiz masalan? Olimpiya chempionimiz 10 ming dollar pul berish kerak. Xohlaysanmi men bilan urushdi? Ha, xohlayman. 10 ming dollar. Siz menga berishingiz kerak 10 ming. Qanday men senga beraman pul? Olimpiya chempion bo'lsa kimsiz sizga 10 ming dollar pul beradi? 10 ming dollar kimsiz siz? Boksyormisiz? Olimpiya chempionmi? Mani yutmoqchimisan? Men ham yutmoqchiman. 10 ming dollar siz menga berishingiz kerak. Gapirgan, ko'p gapirib o'rgan gaplaringizga. Men ko'p gapirmayman. Maqtim. Kibrlanmang bu. Men kibrlanmayman. Bek. To'xtang, siz unaqa jigarimga urib yiqitalmading, gapirgan gapingga javob berolmay. Men qachon jigaringizga urib yiqitaman? Vesta-vesta deb gapirdim. Vesta-vesta nima dedim men? Shunday gapiryapti, hali gapirgan gaplaringga javob berasan deb PR qilyapsiz. Men kuldimda omadingizni bersin. Omadingizni berdi qo'lni kulib qo'y. Bu betta qilgan ishi uchun. Betta siz to'g'ri chiqganmisiz? Probetda shingalga kelib, bolalar urib, unoqa bolalar aytgan, men buni katta pechatgan, 18 pechatgan, 14, 12 pechatgan, keyin desam, yo'q shunda ishlayman. Deb kichkina shingalga ishladi. Qattiq urdimmi? Yengil ishladimmi? Hech qanaqa yengil yordam beraylik dedim. U shingalkada bitta tiyyaptiki, jag'lim chiqib ketdi va haqiqatan jigarlariga urdim. Keyin shu shunday pechatgan yechvorni ushlab chiqib ketdi ringdan. Men og'da yetib pechatgan, keyin ishlayin desam ishlamadi, to'g'rimi? Keyin sparingda haqiqatan bitta ishladingiz, jigaringizga bitta o'tirdingiz, to'g'rimi? Jigar bitta qissa shot ochdi. Videoyi ham turibdi u narsa, ana videosi. Yiqilmadingiz, jigaringiz qisdimi, shot ochdimi? Biron qonadi, keldim, artirdim, yana boshladim. Jigar qisgan aytdi, shot ochilgan Jamshid aka videosi turibdi uni. Lekin men katta gapirmaganman, Allohga shukur, hali kibrlanmab, katta gapirmaganman. Men PR qilib, bunaqa qilib, orqadan gapirib. Siz maqsadingizcha PR qilib ko'tarilish, PR qilib ko'tarilish. Qanaqa PR, bek? Men qilgan ishlaring uchun ko'rsatib qo'ydim. Yo'q, men hech kimga undaqa qilmaganman. Siz 15 kun to'xtang. Aka-uka dedi, to'g'rimi? Kelib salom alik. Salom alik bor edi. Shu qilgan ishing uchun hammasi hurmat qilaman. Bo'lmasam men nima kerak bor menga bunaqasi? Yo'q. Bu hozir o'zini tutishni PR deb hisoblaysiz. To'g'ri, PR ko'tarilishni bir usul deb o'ylayman. Savdosi qanaqa edi bu keyin? Kelganda yaxshi salom aligi bor edi. Keyin Feruz aka naqa musobaqada oldindan hammalaringni ko'rib oldi, sparing qo'ydi. Sparingda ishladik. Sparingda haqiqatan vesim ham 69 kilo shunaqa chiqardim men. Sparingda vesimiz bir xil chiqdi. Sparingda haqiqatan urdim. Nokdaunlar qildirdim, shot ochkizdim. Keyin
sparring tugadi. Keyin yana bir paralardan kelib yurdi. Bek deb ki, bir kun Mansur aka Mahmud ustozimiz para qo'ydi. Parada pechatga kichkina, men shlemim yo'q edi. 14 pechatga kiyganman, baqda shingalka kiyganman, pasti shingalka sifat pechatga kiyganman. Shlyapam yengil-yengil shlyapman. Daq-daq uryapti, miyaga o'tyapti u narsa. Jahlim chiqib ketdi, nervim chiqdi-da, keyin urdim jiga. Rasa urdim aytdi. Rasa urishib ketdi. Keyin shuni pechatgan ishda musobaqaga tayinlang dedi. Men aytdim, pechatga unaqa o'tib ketganda men qattiq ishladim aytdi. Keyin pechatga shunday esida chiqib ketdi. Star ishlamadi biz bilan. Keyin desak ham yo'q, ishlamayman dedi, pechatgan ish chiqib ketdi. O'sha kundan keyin men tayyorlanishni boshladim. Tayyorlanish u 1-2 kun qolganda biz tushimiz aniq bo'ldi. Ungacha men Sapenning Feruz aka boshqa bola 2-0 bola bilan qo'yib turdim meni. Keyin Feruz aka telefon qildi. Bekzod aka shunaqa Sapenning atkasi bo'lib qoldi. Boshqa Abbos bilan ishlayapsanmi dedi. Bo'ldi akajon, xudo xolasa ishlayman, xudo xolasa yutaman, yuzda yorqam. Bek bo'ldi. Men shartimni gapirdim. Agar xohlasang o'sha. Ya, u o'zi Abbos bizda O'zbekistonda hali professional boks tumchi pul yo'q-da. Misol uchun bu turnirlarni tashkil qilayotgan, misol uchun Feruz bu o'zini puliga musobaqalarni qo'yadi-da. Men o'zim bilaman 10 ming dollar berish olmaydi-da. Asosiy shart shu, misol uchun 10 ming dollar bo'lsa men jang qilaman. Lekin ko'proq boksda aksariyat holatlarda vizit tashlagan odam pul taklif bilan chiqadimi? Endi har doim har xil bo'ladi-da, misol uchun. Bizda shunaqa bolalar bor, mana Qozog'istonlik bitta kurashchi bor. Shohasan Mazmatovga vizit tashab, o'zi vizit tashab 5 ming dollarga o'xshaman deydi. Ham vizit tashadi, ham 5 ming dollar bersin. Shunaqalari ham bor. Bir xilla vizit tashagan o'zi qilish kerak deydi. Endi har doim holatga qaraladi-da. Men vizit tashamadim aka. Shu gapirgan gaplari endi shu haqiqatdan naqa bo'ldi endi. Vizit tashlanmadi-a? Yo, vizit tashlanmadi. Men gaplar yo'q, o'tib ketdi u gaplar. Har xil gaplar, jigarim o'tib kelmadi, bek naqa degan gaplar o'tib ketib qoldi. Keldim, kallamingga urib yiqitaman. Keyin kechacha kallaga urib yiqitaman. Keyin hozir tayyorman. Bekzo, sen yana qaytaraman. Bekzo. Senga biz. Biz aka-ukamiz, ikkita o'zbek. Qanday, nima? Sizni yo'nalishingiz PR qilib ko'tarilish. Men yo'nalishim boshqa. Xudo xolasa bayrog'imizni balandga ko'tarish. Xudo xolasa bayrog'ni ko'taraman. Inshaalloh. Siz katta gapiraveryapsiz. Murodjon deyaryapsiz. Jahon chempionlik kamarini olib kelaman O'zbekistonga. Javob beraman. Kibrlarsizdan olib kelmaysiz. Murodjon. Murodjon akadaqa bo'lgan avval. U insondaqa mehnat qilgan, olimpiadaga boring. Murodjon akalar yana qanaqaligini bilmaysan. Qanaqa qiynalganimi? Hamma qiynalgan. Bizlar qiynalgan katta oilada katta bo'lganmiz. Men bilmaysan, Bek. U kibrlanish bo'lmaydi. Ertaga chiqib, yiqilib qolasiz o'sha gapingizga. Avval xudo, bitta daydi udatyadi bu boks bu. Ertaga yiqilib qolmang yana. U kibrlanib. Yo'q, menda kibr yo'q, Bek. O'ylab gap. Xalq ko'rib turibdi kibrni. Yo'q, menda kibr yo'q. Bu boks, ya'ni ringda ichida gap so'z ringga bo'lyapti-da. To'g'rimi? Bu o'zinikini Bekzod o'zinikini ma'qullayapti, Abbos o'zinikini ma'qullayapti. Endi mana shunga yakun yasash uchun siz birta xulosa berasizmi yoki bir halqa tashlaymizmi yoki buni ijtimoiy tarmoqqa qo'yib joylaymizmi? Endi xulosa beradigan buni murabbiysi bor, murabbiysi bor, akalari bor. Xulosa ular qiladi. Biz endi bu situatsiyani nima bo'lganini o'sha muxlislar o'zi shunaqa narsaki ma'lumot bo'lmasa balki muxlislar o'zi fikr qilib oladi-da. Abbos haqida odamlar o'zi fikr qilyapti. Bekzod haqida odamlar o'zi fikr qilyapti. Biz qanaqa insonligini, nima bo'lganini men ko'rsatib berish. O'shaning uchun men savol beraman, ikkalasidan nima bo'lgan, mana odamlar eshitadi, o'zi fikr qilaveradi. Farvon aka, uzr, gapingizni bo'ldim. Odamda ozgina odamgarchilik bo'lishi kerak edi. Masalan, menga kelib olganda shingalka kelib boksga tushasizmi? Siz mana men 14 pechatka katta razmerda pechatkada endi tayyorlanyapman. Shingalka kelib ishlayapsiz, uryapsiz. Erkaksan, Bek, qo'rqma, nima u? Pechatgan ko'rsatdingmi o'sha pechatgani? Ko'rsataman, ko'rsatsangiz. Bu professional boks bu. Shingalkada ishlab bo'lmaydi. O'shanda shingalkada urganda haqiqatdan urdim men. Haqiqatdan urdim. Keyin sparingda ham, haqiqatdan o'sha pechatgan kelib qo'yib, keyin trenerlar almashtirdi. Sparingda ham haqiqatdan kuchim bor edi, endi jigaringizga nokdaunt bo'ldingiz. To'g'rimi? Yo'q. Videosi bor uni. Endi uni bilmadim. Shot ochdimi Jamshid aka? Endi bilmadim. Jamshid aka tirni shot ochdi baqa. Burningiz qonadi. Lekin to'rt raund sparing ishladi. Oxirigacha urishdim. Oxirigacha ishladim. Men taslim bo'lmayman, chekinmayman. Ha.
Men lekin katta gapirmaganman, urib jigariga o'tkizdiraman. U sizni PR-lariz ko'tarilishdi, yangicha usul bo'lsa kerak. Lekin men PR qilmayman. Lekin o'sha gaplar o'tib ketdi. Shu o'shandan keyin jag'lam chiqdi-da, endi qachon yiqitaman dedim-da, keyin jag'lam chiqib kelman mana. Oxlasang, mana keldim. Jigaringga emas, kallangga urgan. Mana keldim. Keyin perchatka ishdi. Mana keldim. Keyin perchatka. Qanaqa perchatka? Ring, men shartim aytdim. Men bilan urushmoqchi bo'lsang, o'sha gap. Ya, u pul. Siz PR qilyapsiz. PR qilib endi 10 ming dollar sizning maqsadingiz tushmasligi endi. Endi tushishdan qo'rqasiz endi. Men qo'rqmayman. Men bilan tusha olmaysiz endi. Bek, men tushaman. Tushunasiz, pul taklif qilmasdan. Tushunasiz? Men tushaman, bek. Ha, bo'ldi. Qanaqa pul berish kerak sizga? Men shartim aytdim. Revansh kerakmi? Sizni PR qilib ko'tarilmasdan tayyorman. Hozir masalan, hozir spa ishlamasiz, hozir mana ishlayman, tayyorman men. Men shartimni aytdim dedim hozir. E, u shartga hech kim ko'nmasligimni bilib turib, u sparingni hech kim ko'rmaydi. Hech kim. Faqat o'zimiznikilar. Za. Bo'ldi, bo'lmasa bo'yi qilib beradi, Feruz aka, hech qanaqa pul berilmaydi. Xohlasangiz ishlang mana. Hech qanaqa pul berilmaydi. Men shartim u. Biz promotor endi Ahmad klub promotor endi ochildi, hali xudo xolasa bundan zo'r bo'ladi, lekin pul hali berilmaydi sizga. Demak, gaping shu. Shu, xohlasangiz tushuning. Liboy payt tayyorman. Endi 8 raund bo'ladi. Ha. 6 dan 2 ta yana qo'shiladi. Ha. Men aytgan shart ham bo'ladi. U senga bas. U promotorga. O'sha shartim. Shartimda qolaman. Agar revansh kerak bo'lsa, shartingiz. Men bilan urushmoqchi bo'lsang, pul berilmaydi hech qanaqa. O'shaga. Xohlasangiz shunday urushing mana. Men tayyorman. Hozir siz hozir pechatga urishsan mana. Tayyorman. Men shartimni aytdim, bo'ldi. Bu qaytarilmaydi. Bo'ldi, bo'lmasa. Bu qo'rqishda bas u. Xohlasang urishaman. Xohlasang qo'llar urishaman. Bek. Katta gapirmang. Katta gapirmadim, bek. Sandan o'tdi. O'zing boshlading. Men o'tmagan u. Sandan o'tmagan. Men hech qachon birovga uni qilmaganman. Sog' bo'ling. Shaxsiy adovat yo'mi? Yo'q. Ko'chada ko'rib qolsanglar o'sha. Yo'q, yo'q. Bizda sportda naqa yo'q. Yo'q. Avaz chotka. Chotka. Agar revansh bo'ladigan bo'lsa, shartim shu. 10 ming dollarga. Da. Ha, siz shunda revansh qilishga tayyorsiz? Tayyorman. Libo payt xohlasa hozir tayyorman. Ustozim ruxsat bersa, Feruzaga yo'llashib, hozir tayyorman. Hatto vizov bo'lmadi, vizov yo'q. Misol. Yo'q, men vizov. Mana ushmasang bo'lmaydi, davo unaqa narsa yo'q. Yo'q, yo'q. Men ham yo'q. Agar revansh bo'lsa faqat pul uchun. Hatto lichniy adovat Ma, ishim tugamadi, hali yopilmagan ishlar bor, unaqa narsa yo'q. Hozir ham ukam bu. Men hurmat qilaman. Men ham hurmat qilaman. Lekin bu qilgan PR-larizdagi hurmatingiz to'kilib qoldi, aka. Yo'q. Qilgan PR-lar ko'tarilish uchun PR qilyapsiz menimcha. Qanaqa PR? To'g'risi, masalan, xalq ko'rib turibdi, bu PR-ligi aniq bu. O'zim tushunib yapdingiz. Ha, o'zim tushunib PR deyapman. Ha, lekin oldindan shunaqa tabiatli balamidi masalan? Yo, oldin yaxshi edi, lekin bo'ygacha qandaydir o'sha, lekin bu 15 kun 20 kun tayyorlandi men uchun deyapti. 2 kun qolganda men sapeningim atkas bo'lib ketib qoldi. Feruz aka ustozim telefon qilyapti. Sapening atkas bo'lyapti, Bekzod deyapti. Abbosxon yo'ldoshi bilan cho'rasam deyapti. Aka, cho'raman, bu qolib ketmaydi bo'ydan deyapman. A, bo'ldi Bekzod. Vesi og'irroq, lekin cho'rasam deyapti. 61 kg vesingni ko'tar, ye deyapti. A, bo'ldi akajon, vesni ko'taraman. Yeyman. Qo'yaver, aka, musobaqaga faqat musobaqaga tushsam bo'ldi deyapman men. Tushundim, lekin baribir bu ham siz uchun tayyorlanib yurmaganmi, tayyorlanib yurganmi, lekin boks olamida sportchi doim tayyor yuradi. Qaysi sportda bo'lsa ham, ringdagi adovatlaring mana shu yerda qoldi, demak, ko'chada shaxsiy adovatlaring bartaraf qilin, chek qo'yildi. Qo'l berib, agar bir-birini quchoqlab yesalar ham biz xursand bo'lardik. Iloji yo'q, hali ham kamsan. Так что jangi ko'rgilik yotgan bo'lsa, homilani qilib olamiz, Feruzga aloqaga chiqasizlar. Inshaalloh jahon chempioni kamarini olib kelaman. Men javob beraman shu gapingga. Shu uchun harakat qilaman, mehnat qilaman, shug'ullanaman har kuni, ertayu kech. Bo'laman dedimmi? Bo'laman, javob beraman. Avvalo Xudo, Xudodan so'rash kerak. Xudo xohlasa bo'laman, inshaalloh bo'laman jahon chempioni. Rahmat uka. Sanam bo'l. İnşallah. Murodjon Ahmadaliyev haqida. Nima bo'ldi? Video so'raganiga uzr so'ratishdi. Bu narsa bo'lgan deb aytishdi, nima bo'ldi o'zi? Murodjon Ahmadaliyevga bir
özür soruyorum, iş kımadım ben. Murodjon, Jahon Chempioni bo'lmoqchiman, Murodjonlar de, Murodjonlar nimadan kam? Kam deb dedim. Shu. Lekin biz uni keyin agar tiyib ketmagan bo'lsa, sal og'ir botmagan bo'lsin deb biz ustozim bilan o'tirdik. Agar nabodo tiyib ketgan bo'lsa, sal og'ir botgan bo'lsa, uzr so'rayman. Murodjon uzr so'rayman. Chunki doim har doim bilasiz, oddiy askar doim general bo'lishni havas qiladi. Agarki qachon bu o'sha murojjonlardagi yoki murojjonlarning kattalariga havas qilib, ularga doim bir yaxshi hurmatda bo'lsa, doim orqasini oldidan bir intilsa, o'shandagina erishadi. O'shani biz o'rtada bir noto'g'ri gapirgan bo'lsa yoki qo'pol gapirib yuborgan bo'lgan maqsadda Abbos bilan ke shu Murodjon ukamizni agar hazilona qilib bir uzrimizni so'rab ko'ngil holli bo'lmaslik uchun bir vizib yo'llab edik. Так что, aziz muxlislar, hozircha Abbos bilan Begzodni nima deydi? Revanshi noma'lum bo'lib turibdi. Biz hozir Feruzni kutyapmiz. Kelsa biz suhbat qilamiz, intervyu qilamiz. Agar o'xshasa, balki revansh bo'ladi. Videoni davom ettiramiz. Hozircha Begzodga ham, Abbosga ham, Begzodga ham rahmat aytamiz. Ko'rdinglar, do'stona xayrlashyapti, ko'chada ham, shaxsiy hayotda ham adovat yo'q. Так что, hammasi zo'r. Bo'ldi. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Avvalo shu anaqa fursatdan foydalanib, menga shu sababchi bo'lgan insonlarga ozgina rahmat aytib qo'ymoqchiman. Eng avvalo ota-onamga shunchalik tarbiyalab, shunchalik voyaga yetkazganiga rahmat aytaman. Keyin shu sportga kirib kelishimga yordam bergan insonlar, Feruzbek Yo'ldoshovga va akalarim, Rossiyada ishlab yurgan akalarimga rahmat aytaman. Shuncha shart-sharoitlar yaratib bergan. Keyin shu bo'ylarga tushishlarimga sababchi bo'lgan akalarim, Humoriddin aka, shu Jonibek aka, Kamoliddin aka, shu akalar, hamma akalarimga, menga yordam bergan akalarimga rahmat aytaman kattakon. Men ham rahmat aytsam bo'larmi? Qayishdi, pozostdi, mavsum kamera qilar. Shunchalik sharoit qilib bergan ota-onamga, ustozlarimga, oilam, qarindoshlarim. Hammalarga katta rahmat. Men aytdim, Xudo xohlasa, inshaalloh jahon chempioni bo'laman. Bo'laman dedimmi? Bo'laman. Hammalarga katta rahmat. Shu suhbat oxirida bitta savolim bor edi. Shuni muhim tema, intriga bo'lgan narsa-da bu. Menga o'sha video keldi, men qo'ydim. Keyin endi dikta odam aytgan chop tashadim. Sparring bo'ldi mashringda. Shohjahon Ergashev bilan. Endi shilem dedinglar, o'sha Begzod edi deb aytishdi. O'sha sparringdagi video qo'yganimda sizmi dedingiz? Men Shohjahon bilan tushganmiz. Shohjahon akamni tushganman. Endi Shohjahon aka bilmadim, endi qattiq urmadi shekilli. Lekin ikkinchi kuni qattiq urdi. Shu Feruz aka yo'ldoshim, ustozim olib qo'ydi meni. Bali menga kerak bu Shohjahon. Unaqa na birinchi kuni lekin formada bosmi ishlamadimi bilmadim. Lekin shu Shohjahon aka hamma negativ o'qiladi, lekin menga shu janglarga qo'llashimga sababchi bo'ldi shu inson orqali shu Beshariqda jang qilib berdi, shu o'zi tushgan Zo'rtepada jang qilib berdi. Endi u inson hamma yomonlikni, lekin menga yaxshilik tegan aka. Minnatdorchilik sifatida savolladim bu yerda. Ya bo'ldi, lekin zo'r o'shdi. Yo, o'zi zo'r o'shdi-da, men o'sha sparingdan. Yo, bu orqali men bunga borki, buni Urvinni ko'rsatmanda, Shohjahon ko'rdingizki sparingni. Hamma voy deyapti-da, bu sal qo'ya nokaut qilib qo'yadi o'zi bu. Negativchilar, ortiqcha yozmanglar. Men baribir o'qimayman, e'tibor bermayman unaqa narsalarga. Xo'p. Nima ekan? Sen PR ekansan, sen unaqa ekansan, sen bunaqa ekansan, yo'q. Men bilmaysan, men qanaqaligimni bilmaysan. Meni men bilan yurgan, men bilan xo'p yashaganlar men haqimda biladi. Ortiqcha yozmanglar. Yo'q. Har kimga o'xshatmanglar. U rapper aka, u PRchi aka. Men qanaqa qiynalganimni o'zim bilaman. Shu. So, hammaga rahmat. Xullas hozir biz Feruzni kutyapmiz. Feruz bilan intervyu davom ettiramiz. Bu jang haqida nima bo'lishini hozir ko'rsatamiz. Bolalarga rahmat. Xullas mana o'sha Ahmad klubini turnirini asosiy tashkilotchisi Feruzbek Yo'ldoshov keldi. Feruzbek, assalomu alaykum. Avvalambor shunaqa chiroyli turnir o'tkazganingiz bilan tabriklayman. Bu adashmasam birinchi o'zingiz o'tkazgan o'sha Ahmad klubini o'sha
turnirda, to'g'rimi? O'zimiz bosh bo'lganmiz, shu akalarimizni yordam bilan. O'sha turnir tashkil qilganmiz. Juda ham chiroyli o'tdi. Nima desa bo'ladi? Endi muxlislarni yig'ishga ulgura olmadik-ku. Asosan endi muxlislar bilan zo'r o'tadi, lekin musobaqa zo'r o'tdi. Janglar ham zo'r bo'ldi. Nima deydi? Raqobatli janglar ko'p bo'ldi, nokautlar ham ko'rdik. Shu musobaqada asosiy o'sha endi jangda Nusulton o'shgani bilan baribir odamlarning e'tiboriga o'sha Abbos bilan Begzod jangga tushdi. Biz hozir ular bilan ozgina suhbat qildik. Bolalar endi besh tashlab ketishdi-yu, lekin revansh degan joyiga Abbos agar senga revansh kerak bo'lsa 10 ming dollarga revansh qilaman deyapti. Siz tashkilotchi sifatida bularni jangi haqida fikringiz qanaqa va revansh haqida nima deya olasiz? Avvalambor musobaqa to'g'risiga kelsak, musobaqani biz televizion proyekt qildik. Asosiy blogerlarni, televideniyani, 5ta televideniyani gaplashdik, prima efir qildik. Biz bilet sotib, odamlarni yig'madik. O'zi sportga qiziqqanlar bir kun oldin eshitib, shuncha odam bo'lib ketdi. O'ylaganimizdan ham ko'p odam bo'lib ketdi. Biz o'ylamagandik, buncha odam bo'ladi. Biz aslida shu viloyatdagilar biz boksimizni O'zbekistonga polni tarqatmoqchi edik. Hamma ko'rsindi. Men ichidan har narsadan oldin reja qilinadi-ku. Bu Begzod bilan Abbosni jangi bizga reja bo'lmagan. Tasodif bo'ldi, jangi ham tasodifiy bo'lib ketdi. Ko'rdingiz, qiziqarli, eng qiziqarli jang bo'ldi. Deb o'ylayman. Bu revansh. Revanshga kelsak, ularning jangi hali necha bo'ldi? Abbos yutmadi. Yo, Begzod yutmadi. Ikkalasi revansh bo'ldi. Begzod Sadullayev bilasiz, Urenni 3 marta respublikani yutgan, Filippinga bo'ladigan Osiyo chempionatiga yo'llanma olib, tramas bo'lgan sabab u bora olmay qolgan. Dannisi bormaksyor. Revansh masalasiga kelsak, 10 ming dollar pul so'rashyapti. Professional boks yaxshi tushunasiz. U 10 ming dollarga beriladigan boksyor hisoblamayman. Promotor sifatida e'tiborga tushdi, lekin mani shogirdim xafa revanshdan. Anodan, nechadan? U Abbos nechadan xursand bo'lib ketdi. Kimga revansh kerakligini xalq ham biladi. Begzod ishtimani isbotlash ham shart emas. O'zi biz Begzod bilan planimiz, Ahmad promotionning plani juda katta. U WBC kamarlardi, men O'zbekistonga olib kelish biz maqsadimiz. O'zimizni o'zimizga ichimizga 10 ming ber, 20 ming ber, 100 ming dollar ham berishga Ahmad Fight promotionni qurib yetadi. Bizni Azerbaycan liga prezidenti Nodir Kadirov bizni boshimiz. Biz musobaqa har bo'ladigan musobaqalarimizga, tashkil ishlariga, yordamga hammasiga Otabek Muhammadalich Umarov o'zlari yordam berib turibdilar. Buni hamma bilish. Demak, gap gonorarda emas, pulda emas. Prosto bilan jangga o'sha Abbos o'sha revansh so'rayotgani 10 ming dollarga arzimaydi. Arzimaydi, u Abbosni manzalimga jo'natgan. Aka, shu yerga kelib treniravka qiling, promotioningizga o'ying, obi deb kelgan. Bizni maqsadimiz boksyorlar ko'tarish, bor san. Men shogirdimmasan, bor trenerini oldiga o'bi degan joyim yo'q. Eshigimni ochib qo'ydim, keldi, trenirovkalar qiyurdi. Shu o'zlarini misol boshqa zaldan keldi, undan zal boshqa zaldan keldi deb bizga ajratish yo'q. Bizaga semya, oila bo'ladi hammasi. U trenirov boksyor mashg'ulot davomida sparringlarda urushib ketishi bu tabiiy holat. Bu boks bu. Ringga urushgan chiqadi. Bu urushgan trenirovkani jarayonni odam o'ziga nima desam, keyingi trenirovkasiga maqsad qilsa bo'ladi, lekin yomon g'arazlikni o'ylamaslik kerak. Men shunaqa deb o'ylayman, chunki sportchilar bir-biriga qachon mana shunaqa bosim bo'lsa, o'sish bo'ladi. Bo'lmasa, o'sish bo'lmaydi. O'zi shu jangdan keyin Abbosni o'sha bergan intervyusiga o'sha qo'ygan videolarga, o'sha o'zini tutishiga qanaqa qaraysiz? Shunaqa endi baribir bu show, personal box. Siz shu Abbosni poveniyasiga nima deysiz? Bir tomondan to'g'ri ham qaradim, bir tomondan noto'g'ri ham qarasa bo'ladi, chunki
bizada hal bunaqa narsalarga tayyor emas. O'zi ko'p kommentariyalar o'qisangiz, o'zi ko'p sportchiga bo'lgan noto'g'ri fikrlar ko'payib ketgan. Sportchilar naqib ketdi. Endi buni to'g'ri tushunish kerak-da. Shouda hozir ko'p kommentariyalar kuzataman. Misol Nursultonni boylarini ham gapirishyapti. Biz Nursultonni boyini qilib show o'tkazish emas maqsadimiz. Nursulton odatiy tushib boradi endi professional boksga. Biz bir martalik olib birinchi jang emas, yana bo'ladi. Davomiy jang bo'ladi. Davomiy jangi bo'ladi. Biz show qilmadik. Odamlar o'ylayapti, boksyorni olib kelib Imomachi bilan urushtirib naqa deb yomon fikrlarga borishyaptimi? Naqa fikr uyg'otmanglar. Biz O'zbekiston boksini ko'tarmoqchimiz. Butun dunyo nimaga Mayweather bilan McGregor urushyapti? Ular show qildi prosta. Biz maqsadimiz show emas. Nursultonni qobiliyati bor, bunaqa dannisi bor boksyor o'zimizga ham kam. Bo'y uzun, qo'l uzun. Buni tayyorlasak, u qancha janglar ko'rgan opitni. Professional boksdan ham yaxshi rezultat qiladi. Ko'zimiz yetib shu narsani tashkil qildik. Bu bir martalik show uchun yo unaqa narsa qilmadik. Saperniga ham juda ham nokaut yor, kuchli boksyor bo'lgan u. Oqtepada treniravka qilgan, lekin Oqtepadan ketib qolgan o'zi trenerlik faoliyatini boshlab 7 yildan beri Oqtepada treniravka qilmaydi u boksyor. O'zi kelishlik, o'zini zali bor, o'zi qilib musobaqa jarayonlariga ham eshitdik. Oqtepa zaldan chiqdi, trener Zufar Sulaymonov deb noto'g'ri anola berishdi, lekin anaqa emas. Zufar Sulaymonov mening ustozim. Nursultonni ham ustozi. Qanaqa kuchli boksyorlarimiz professional boksdan chiqqan bo'lsa, hammani ustozi Zufar Sulaymonovni bilasizlar. Shunaqa insonki Zufar Sulaymonov. Oqtepa zal, men misol 2012-13 dan beri borsam o'sha Oqtepaga. Zal tekin, pul olmaydi. Hamma o'ylashi mumkin, mehnat qilyapti, trener pul olsin deydi. Pul olmaydi. Chetga urushtirgan boksyor uchun promotorlik 30% puli bordi, u pulni ham olmaydi. Zufaraga o'zini biznesi bor, faqat anavi sportchilar yordam qilsa qiladi. Shunaqa inson o'sha kuni musobaqa kuni ham shunchalik yonimga turib, dalda bo'lib, hamma tashkil etishlardi, biz o'zimiz buna qila olmaymiz. Har tomonlama shu hamma akalarimiz yordam berib. Shunaqa bo'lman, sizlar ham keldingizlar bir kun oldin. O'sha hamma fikrlar berishdi. Hammani fikrini biz to'g'ri qabul qilib, navbatga olib qildik. O'ylaganimizdan ham yaxshi o'tdi musobaqamiz. Hozir Nursulton yana jang qiladimi sizni promotionizda? Ha. Endi glavni bo'yiga qilmaydi. Glavni bo'yiga qilmaydi, prostanoga qiladi. Reytingi bo'ylab qilib ketaveradi. Glavni bo'y qilmaydi endi o'zi. O'zimizdan kecha Andijonda suhbatlashdik, ketdi. Aka, endi bu safar dedi, 2-3 oy oldin jangga olaman. Faqat boks bilan tayinlandi, faqat o'sha boks jangiga tayinlanib chiqaman dedi. Bizga ham shu gapni aytdi. Endi keyingi turningiz qachon bo'ladi? Keyingisi endi xudo xolasa ro'zalar o'tkazib olsak, maydan keyin bir oyga 2-2 turnir yoki bitta qilib o'tkazmoqchimiz. Asosiy viloyatlarga, har bitta viloyatga o'tkazib chiqmoqchimiz. Chunki viloyatda bilasiz, musobaqani muxlislar juda ham qilgan ishingizni, rezultatingizni juda ham qo'llab-quvvatlaydigan insonlar, mehnatingiz qadriga yetadigan insonlar. Borsangiz u ularga prosta joy topib bersak bo'ldi viloyatdagi muxlislarga. Juda ham ko'p kishi qiziqib kelishadi. Ha, mana Mahmud Murodov o'tkazyapti viloyatlarga, Andijonga o'tkazdi, hozir Navoiyga o'tkazyapti deb eshitdim, to'g'rimi? Reklamalarini ko'ryapman. Sportchilarga mana mashina berishdi, u sportchiga bitta uy ano qilishdi. Biz negativ bo'lmasligimiz kerak sportga borku. Unaqa boks, MMA, taekwondo, dzyudo unaqa yo'q. Biz O'zbekiston ko'tarishimiz kerak. Xullas, buni o'zingiz ko'rdinglar. Revansh $10,000 nima deydi tashkilotchilar uchun bu nima deydi neoprovdanniy summa deyiladi-ku. Shuning uchun bu revanshni hozir endi Abbos bir fikrini o'zgartirmasa, o'zini xohish bo'lmasa, Bekzod ham o'zini xohish bo'lib chaqirmasa, bu revanshni ko'rishimiz qiyin. Endi muxlislar ko'pchilik so'rayapti-ku revanshni. Shuning uchun endi voqealarni kuzatib boramiz.
Belki Abbos hareket koydum 10 bin dolar biz uşağımın, uşağımızı yani mali uşağımındır belki koramızı. Hulas hazırca revanşı devamı korunmayabdı. Bizi endi kuzatıp boramız, bizden uzaklaşmayan, Xudo xolasa yangiliklarni pastani qo'yib boramiz. Feruz sizga ham rahmat. Xudo xolasa keyingi turnirlaringizda ham chiroyli qilib birga o'tkazish nasib qilsin. Rahmat aka, xursandmiz. Sizda ham ishlaringizga omad aka. O revansh masalasiga bitta anoq qilib kelsak 10 ming emas, 100 ming ham bera olamiz. Prosta oxirgi gapim, inaqa urunga arziydigan sportsmen emas hisoblayman. U kak qanaqasiga xohlasang 10 ming ber, tushaman, bo'lmas tushmayman. Boksyorku. Ringa chaqirilyapti. Mana shu musobaqaga ham tekinga tushdi-ku, nimaga pul 10 ming dollar bersang tushaman deyishmadi. Tushganiga xursand bo'ldi. Bizga taklif qilindi, biz rad qilmadik. Biz shunaqa Ahmad Promotion sportchilarga professional boksga yo'l ochib berish. Shu. Rahmat. Sog' bo'ling.